Ona ginam sinday yaqin do'st yo'q ekan mehringa ku umuman gap so'z yo'q ekan sen qilgan bu duolaru tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi ona jonim ko'zlaringdan nur bo'lardim mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz Xishrav posyolkasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Karomat opamni 58 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda Amerikadan kelinlari Dildor opam, nabiralari Durdona, Behruz, Bekjahon, Mehribonlar nomlaridan qolaversa shu yerdan o'g'illari Bekzod akam, Farizod akamlar, Firdavs akamlar, Rossiyadan qizlari Dilfuz opamlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Kirsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli qadrli baland, qadrdonlar, hurmatli vatandoshlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta, men hurmat va ehtirom bilan. Bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib insonni davraga taklif qilmoqchiman. Mehribon ona albatta Karomat opani davraga taklif qiladi. Qo'llar bo'sh bo'lsa bitta guldiroq sanasi bilan birgalikda boshlaymiz. Tavallutayimdan bo'lay bo'lsa tug'ilgan kunlar 58 yoshda sizga bo'lay bo'lsa bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilar birinchi galda aytmoqchi edimki amerika diyorlaridan keliningiz Dildor opamlar nomlaridan qolaversa shirin va shakar nabiralaringiz Durdona Behruz Bekjahonlar mehribonlar nomlaridan qolaversa albatta farzandlaringiz Bekzod akamlar Farizod akamlar, Firdavs akamlar, Rossiya diyorlaridan, qolaversa albatta qizingiz Dilfuz opam nomlaridan barcha sovg'alarni qabul qilib olasiz. Birinchi galda albatta chiroyli ayollarga, chiroyli xonimlarga, chiroyli guldastalarga yarashadi. Bitta albatta siz ham mana shu gullarga bir qanday chiroyli bo'lib yuring, Karomat opa. 58 yoshdan sizga bog'liq bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas. Kechaman o'g'illaringiz bilan bir gaplashib chiqdim. Akalar, ertaga man nima deb qo'yitsam, aytsalarki, birinchi galda xonadonimizga tashrif buyursangiz, onajoningizga kattadan katta rahmatlar aytib qo'ying. Nima gap? Sababiki, avvalambor 9 oy davomida vujudlarda ko'tarib yurganlari uchun kattadan katta rahmat. 9 oydan keyin biz onajonimizni o'lim bilan ro'baro qilganimiz uchun bizlarni kechirsinlar. Nimagaki har bir ona borki, har bir ayol borki farzandini dunyoga keltirayotgan o'lim bilan ro'baro bo'ladi deyishadi. Farzandingiz uchun albatta joningizni xatarga qo'yib dunyoga keltirganingiz uchun bular nomidan kattadan katta rahmat sizga. Yana dunyoga keltirib turib ishib qo'llarda ko'targanlar uchun onajonimizga kattadan katta rahmat aytib qo'ying. Onajonimizni jonimizdan ortiq yaxshi ko'rishimiz albatta yetkazib qo'ysangiz. Xohladimki onam hayotda dard ko'rmasinlar. Hech qachon dard ko'rmasinlar. Yetar shuncha dard qayg'uni chekkanlarga yetar. Bizlarni mana shu darajaga yetkazaman deb onajonim ne orzulardan voz kechmadilar. Turlarini bedor o'tkazdilar, bekorga yuzlarga ajab tushmadi, bekorga sochlarini oq oralamadi, hammasi bizlarni dardimiz bilan. Onajonimizga shunday sovg'alar olib boringki,
eng aziz sovg'alar bo'lsa, onajonimiz biz uchun juda aziz inson deganlar, siz uchun ajoyib sovg'a olib kelganman. Bu nima desangiz, bu shunday narsaki, bunda jannatga olib boradigan yo'l yozilgan. Aynan siz uchun albatta Qur'oni Karim kitoblar, joynamoz tasvirlar bilan birgalikda gulduroz qatsanglar albatta. Albatta, hali Muhammad emas, Qur'oni Karim bor, joynamozlar bor. Endi faqatgina namozga chaqirib turadigan narsa kerak. Azon aytib turadigan narsa kerak. Aynan siz uchun yana bir ajoyib sovg'a bor. 5 vaqt namozga chaqirib azon aytib turadigan, xonani haroratini ko'rsatib turadigan, albatta soatni, buzilliklarni qo'ysa bo'ladigan, hafta kunlarini ko'rsatib turadigan, oylarni ko'rsatib turadigan, juda ko'p funksiyalarga ega bo'lgan ajoyib sovg'amiz bor. Albatta mehmonlardan gulduroz qatsanglar sarasosida aynan siz uchun Fatimalar nomidan Fatimalar. Albatta xonimlar uchun har doim gullar yarasha beradi. Aynan siz uchun ajoyib bo'lgan fazlali gullar. Marhamat, gullar sizlar bilan birga. Albatta karomat va hali Muhammad emas, hali kulminatsion nuqtasi oldinda desak bo'ladi. Sababi kecha men keldingiz bilan gaplashganda Dildor opa men degan nima deb qo'yilsam aytdilarki, hamma o'g'illari o'sha yerda, qizlar shu yerda, hammalar quchoqlab tabriklab qo'yibdilar. O'zim olislar deman. Bizlarni mehribonimizga, onajonimizga qaynona bo'lsalarda, onajonimdan kam yaxshi ko'rmayman. Juda-juda hurmat qilaman. Va shu bilan bir qatorda juda qattiq sog'inganim uchun onajonimga ikki qator dil izhori yozib qo'ydim dedilar. Albatta onajonimga o'qib yetkazib qo'ysangiz deb iltimos qilganlar. Karomat onam mayli o'shini o'qib bersam. Olislik keldingiz, shu yerdagi farzandlaringiz nomidan aynan siz uchun ikki qator til izhori. Bejonim sizni tillo desam kam, mehr va muhabbatingizga daryo desam kam, saqot sadoqatingizga doston bitsam kam, mehribonim sizni dunyo desam kam, Alloh bergan zabon sizni yo'q etsin. Bir umr, bir umr nomingiz tarixda qolsin. Bizning boshimizga doim sog' bo'ling. Bejonim sizni tillo desam kam. Esimda tur bejon, bizga qilgan yaxshiliklaringiz. Tunlari uxlamay orom olmasligingiz bir umrga sizni jonim bejon boshimga ko'tarib ulug'lasam kam. Mehribonim sizni dunyo desam kam deb mana shunday joy bo'lgan satrlarni albatta keliningiz, farzandlaringiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Albatta yana bu joy bo'lgan bayramlar, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar bo'lib qolsa, albatta karomatona tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar bo'lmasa, ustida shamlari bo'lmasa nimadir kamday bo'lib qoladi. Sog'lik siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz albatta ustida turgan shamlari bor. Men ustida turgan shamlarni o'qib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgulikdan qilasiz. Ishonchim komil, iymonim komil, sizning iymon tilagingiz o'zi yo'q shunday bo'lsa albatta ajoyib tilaklarni uchirib berasiz. Xudo xohlasa o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasiz degan umiddaman. Marhamat qilgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat yana bu ajoyib bo'lgan bayramdan shod yo'llanar bo'lay bo'lsin. Albatta mayli desangiz, karomatona man hurmat va ehtiromla mikrofonni sizga beraman. Farzandlaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklarni sizdan kutib qolamiz. Assalomu alaykum. Shoma detom hammekotom. Rahmatik halonamotom bar. Hurmat kada on detom mana dushmona hurmat kunad. کلین جون رحمتی کلون شما هم با ایلویم خشه پرشه ایتون چی نیتو که اگه برشتو نیتو تون براسه ایتون ایلویم
افتیش مون نون اگر حلوات بگردیم همه کتون پشت مامانی تونو در بدو یکون تو تونو نبی نمیلوی همه کتون کشت فر شده چی نیا تو کاری بشتون نیا تو تون برازی تون بچه کتون توی کنی تون زورش بینی تون ایلوی شمون هم نون بارین سیر نیوریو سیر نیوریو کلی نو لوی چیتون شمون هم رحمتی کلون همه کتون با همه کتون با عمری درود رسپی فرو می طلبم شما بیان خدمتی که اگوتون به رحمت کلون همه کتون با رحمت خوش آمده تون هم موتون رحمت خرس اگر بوتون بات رحمت گشتیم در چون رحمت خواب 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 Bugun sizni shirin orzular yana bir bor bag'riga chorlar. Assalomu alaykum mehriga onajonim. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tilagim yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon aramasin. Duolarga ochib kaftlarni sizga tilab, dillo baxtlarni yaratgandan so'rab baxtlarni bugungi kun sabab ko'nglingiz o'lsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab yomondan yiroqlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlar baxtiga shod-shodon ko'nib, har lahza hayotda omadingiz kelsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bu shirin sovg'aning eng zo'ri bo'lsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Albatta mana shunday chiroyli bayramona damlarda davom ettiramiz. Mayli desangiz, qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shiq qo'ydik-ku, o'yin kelgi bilan davom ettiradik. Zero bayram bayramday bo'lsa, marhamat yuragi e'tiborlarni barchani davlat markaziga taklif etamiz. Birgalikda. Thank you.
Şehzade Sizokov. Bir gelince devam ettiniz. Chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz va xabar hamamiz yaqinroq turib olamiz va esdalik uchun sizlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix sahifalariga muhrlanib qoladi. Va xabar yondagi navbat fotosessiya albatta. Mikrofon. O'g'lingizdan jeb chekladi ishlar. Kel yo'llarga kel bo'ling. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Xush kelibsiz hammangiz. Rahmat Rahmat. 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 R
مهر بین سازم تنخالر ایچیده تنخایا غزم آن جانم نه بولگن کنه Qani qaraymizmi? Qaraymiz 1 2 1 2 3 yana bitta 1 2 3 bitta qolamiz ularni